Afsonaviy qirol Dentay? Qoch. Qochish kerak. Вообще telefon qotyapti. Barchaga xayr, sizlar bilan man Anton. Biza Ritsardan qochyapmiz va biz nima qilishni bilmaymiz. Bu yerda qamalib qolganga o'xshab o'tiribman men. Ritsarlar jig'iga tegib qolganman, shuning uchun bilmayman endi. Shuncha narsalarim bor. Ritsarlardan olganman o'g'irlab. Katana bilan bitta sotuvchi bor edi, o'shani oldiga borib ko'rishim kerak. Hatto turibdi hali ana u ritsar. Borib ko'ramiz. Mana shu yerda bo'lishi kerak menimcha. Yo, mana brat, qalaysiz? Yaxshi. Короче, narsangiz bormi? U ana. Ko'raver yaxshi narsa. Yaxshi narsa bor ekan. Buni sotaymikan, yo'qmikan? Kerak bo'lib qolsa kerak menimcha. Ha, mayli. Qilich bor ekan lekin. Uni topsa bo'ladi ritsarlardan. Temirchini uyiga borib ko'raman. Ha, bo'pti, brat. Bo'pti, kelib tur. Ha, bo'pti. Sotaymi, yo'qmi? Ha, mayli, kerak bo'lib qolsa kerak. Borib ko'ramiz endi. Bu tarafga borib ko'raylik. Assalomu alaykum. Bo'lma. Qalaysiz, brat? Zo'r. Endi assalomu alaykum. Ritsarlar vo ana. Bizada ritsarlar zo'r bor. Qishloqdan qochish yo'lini aytaymi? Nima deysiz? Qishloqdan qochsa bo'ladi. Yo'q-ey. Da boya chunki ritsar quvlab yurganini ko'rgan edim seni. Shunga aytyapman. Ha, rahmat, brat. Addushi. Qochishim kerak edi o'zi. Xo'p, bo'pti, rahmat. Xo'p, bo'pti, keyin kelsang tushuntiraman. Bo'pti. Keyinroq kel, men ham yo'lga ketmoqchi edim. Xo'p, kelaman, brat. Borib ko'ramiz endi. Bu yoqda kimdir bormi? Yo'q. Va ana, haliyam ritsar turibdi ekan. Qochdik. Yo, mana temirchini uyiga borib ko'rishim kerak, chunki unda qilich bo'lishi kerak. Katana bilan boray, kimdir himoyalab turgandir. Sekin borib ko'rish kerak. Menimcha hech kim yo'q. Da, hech kim yo'q. Oh, ana 3ta. Bular qanchaligi esimdan qolmadi, uni sotib kelamiz. Assalomu alaykum, birodar. Do'stim, keldingmi? Mana sizga 3ta. Temirchinikidan oldingmi? Ha, oldim mana. Nega qo'yilmayapti? Ha, mayli. Sizga berib turaman, hozir berasiz. Hozir olib olaman. Ha, xo'p, o'zi Minecraftda shunaqa bagi bor. Dushi, brat, mana shu topib turaydi. Olaver. Anavi ketishda reja qilmayapsanmi? Reja qilyapman. Sizni to'g'ri odam sizga aytadi agar. Bro, to'g'ri sotuvchini ham siz o'zingiz bilan olib keting. Xo'p. Brat, qayerda degan edingiz? Qarab turgan tomonimda, daraxtning yonida. Bitta ortiqcha blok bor. Ha, bo'pti, brat. Siz ham borasiz? Ha, mayli. Biz borib ko'ramiz. Uydan narsalarni olib olishim kerak. Hech nima ham qolmabdi. Bo'ldi, uxlab olay. O, ana. Kecham bo'ldi, endi qochishga zo'r vaqt. Ketishimiz kerak endi. Addushi, yo buni nima qilaman? Ha, mayli. Bularni olishim kerak, chunki qorong'i bo'lgani uchun yoriq qilib ketaman. Yo'lda. Voy, ana. Olib ketish kerak. O, ana, amal turibdi. Buni ham sotishim kerak edi. Nima qilaman baribir. Turibdi hali u. Menimcha uxlamagan. Ana. Brat, qalaysiz? Bunasini sotishga keldim. Oxiri sotibsan-da. Ong mana sizga. Nu, mayli, avvalo to'xtang, brat. O, ana ketdik endi. Biza endi qochib ketishimiz kerak. Mana shu yerdagi odamni o'ldirsak bo'ldi-da. Ha, mayli, biza qo'rqmaymiz. Давайте. Sekin borish kerak edi ularga. Fight! U ana amalladim ey. Voy. Amalladim muhimi. Qayerda ekanda? Bir anavi nima degandi? Mana shu bo'lishi kerak. Ha, ana. Do'ngalak degan. U ana bor ekan yo'l. Biza bu shaharda oxirgi Yana qo'yilmaydi bu. Qo'yolmayapman. Qo'y. U ana, men yorib yuborishsin. Endi buni o'chirish. Endi biz ketdik. Metga ham tushib ketadi demak. Nu, metda bir bola ko'ringandek bo'ldi. Nu, aytgandek bo'lishi kerak, menimcha. Kirib ko'rishim kerak. Menimcha qirollik, kichkinagina qirollik. O, ana. Endi va assalomu alaykum amaki. Kimsan? Anavi meni Vopma degan bitta brat yuborgan. Ochasizmi? So'qmami? Hozir ochaman. Va rahmat. Assalomu alaykum. Bu qirollikmi o'zi? Ko'rmayapsanmi? Bu katta qasr. Nega buncha ancha kichkina-yu? Nu, zonalaringiz kattami? Xaritada ko'rsang bilasan. Nega unda? Biz oldingi 4 kishilik katta qirollik bo'lganmiz. Ha, bo'ldi, brat. O, ana normal ekan. Вообще zo'r. 4 kishilik hamma narsa. Voy. Biz shu 4 kishilik bo'lib turib ham ko'p zonalarni bosib olganmiz. Tepada bizni kamonchimiz bo'lar edi. Do'stim, hammasi men uchun jon bergan, afsus. Meni esa sal nogiron o'xshab qolganman. Oyog'imni alatiganman. Hozir boryapman. Yuringchi pastga. Kesh pastga senga katta xaritani ko'rsataman. Yaxshilab qarasang xarita. Yaxshilab qarash kerak ekan. U ana va ana ko'rindi. Biz qayerdamiz o'zi? Ziddon qirolligi. Shu kichkina joy shuncha zonani egallaganmi? Qoyil. Biz ko'p qirolliklar yutganmiz. Men menimcha Dinordan keldim-ov. Yur bo'ldi, yetadi senga. Ya bo'ldi, brat, addushi. Haydang. Sen bilan qirollik qurishimiz mumkin. O. Uxlaysanmi? Mana shu yerda joylardan liboyga yotaver. Bu yer bo'sh qolgan. Xo'p, rahmat, ertaga gaplashamiz. Xo'p, men pastga ketdim. Yo'q, gaplashyapti. Qirolligimizni katta qilsak bo'ladimi, ey o'g'lim? Katta qilish uchun odamlar kerak bizga. Jo, borib ko'r. Ya, bratdan qilis. Qalaysan? U hali ham shu narsalarmi? Ha, bo'pti. Turdingmi? Va, o'g'lingiz bo'ladimi? Ha, o'g'lim. Aytdim, meni tez kirgizib yubordingiz-ku. Tentay bo'p tanildingiz. Nima qilibdi? Yetadi sizga. Afsonaviy qirol Dentay? Keyingi qism uchun 15 ta layk.